Hammaga assalomu alaykum. Juda ham ko'plab savollar va so'rovlar punkt va pips, lot, marja, kreditniy plecho to'g'risida savollar kelgan. Aynan mana shu savollarni kelib chiqib, shu so'rovnomalarni kelib chiqib, bugungi temani aynan mana shu temaga bag'ishlamoqchiman. Unday bo'lsa men boshlayman, siz bo'lsa like bosib qo'ying. Qani ketdik. Videomizni avvalo punkt va pipslarga to'xtalishdan boshlasak. Ekraningizda ko'rib turgan bu savdo terminali MetaTrader 5, RoboForex brokerining MetaTrader 5 savdo terminali. O'ng tarafga qaraymiz. O'ng tarafda biz kotirovkani ko'rishimiz mumkin, narxni ko'rishimiz mumkin va aynan mana shu yerda biz punkt va pipslarni ko'rishimiz mumkin. Ko'pchilik ikkalasi bir xil narsa deb o'ylaydi. Punkt bu ruscha, pips bu inglizcha deb o'ylaydi, lekin ikkalasining o'rtasida albatta farq bor. Ammo mohiyatan ikkalasi deyarli bir xil narsa. Ya'ni ikkalasi ham, punkt ham, pips ham narxning eng minimal o'zgarishi. Ya'ni narxning o'zgarishi mumkin bo'lgan eng minimal qadam, ya'ni yuqorilashi yoki pastlashi. Ammo diqqat qilinglar, bir punkt 10 pipsdan tashkil topgan. O'ng tarafga e'tibor qiling, kotirovkaga e'tibor qiling. 0 dan keyin necha xonali raqam turibdi? 5 xona, to'g'rimi? Ya'ni hozirgi zamonaviy brokerlar sizga 5 xonali kotirovkani taqdim qiladi. Avval bo'lsa brokerlar sizga 4 xonali kotirovkani taqdim qilardi. Men ataylab Instaforexni tortdim. Mana men hali beri lekin demo hisob ochmadim. Ochaman desam ochilmayapti. Narxiga e'tibor bering. 1.21.45. Bu 4 xonali kotirovka. Endi RoboForexga qaraymiz. 0 dan keyin 5 xonali kotirovka ko'rishimiz mumkin. Agar aytaylik 5 xonali kotirovkada 1.657.12 degan bo'lsak, bu 5 xonali kotirovka. Endi pastga 1.657 bu bo'lsa 4 xonali kotirovka. Mana bu oxiridagi punkt bo'ladi. Ya'ni avvallari punkt deb shuni aytilinadi. Yuqoridagi 5 xonali kotirovkada punkt mana bu bo'ladi, 2 bo'ladi. Endi pips bo'lsa 5-xonali eng oxirgisi mana shu pips bo'ladi do'stlar. Mana bu punkt, mana bunisi pips. Ya'ni narxning eng minimal o'zgarishiga punkt va pips deyiladi. Agar sizda 4 xonali kotirovka bo'ladigan bo'lsa, narxning eng minimal o'zgarishi bu punkt. Agar sizda 5 xonali kotirovka bo'ladigan bo'lsa, sizda narxning eng minimal o'zgarishi bu pips bo'ladi. Va shundan kelib chiqib do'stlar, bir punktingiz 10 pipsdan tashkil topadi. Avvallar brokerlar faqat 4 xonali, ya'ni 4 xonali kotirovka taqdim qilishardi va zamon rivojlanib traderlar yana ham aniqlik xohlashdi va brokerlar 5 xonali kotirovkani ham taqdim qilishni boshlashdi. Raqobat kuchaygan sari aniqlik oshib bordi, shuning uchun ham pips, ya'ni 5 xonali kotirovkalar paydo bo'ldi. Xo'p, menimcha hamma bunga tushundi deb o'ylayman. Endi keyingi temaga sakraymiz. Punkt bilan pipsni osongina o'lchash, sanash mumkin. Buning uchun mishkangizni o'rtasidagi aylantiradigan galochkasini bosing. Mana bunday narsa chiqqandan so'ng o'zingiz qayerdan qayergacha o'lchamoqchiligingizni mishkani chap tarafi bilan bosib yurgizasiz. Yurgizganingizdan so'ng, points degan yozuvni ko'ryapsizmi? 1786 points. Bu degani 178 punkt, 1786 pips degani. Endi lot degan narsaga to'xtaladigan bo'lsak. Xo'p do'stlar, uzunlikni nima bilan o'lchaymiz? Metr bilan, to'g'rimi? Og'irlik nima bilan o'lchaymiz? Kilogramlarda. Suyuqlik nima bilan o'lchaymiz? Litrda. Endi forex bozorida savdo ko'lamini, savdoimizning miqdorini lot bilan o'lchaymiz. Lot bu o'lchov birlik. Forex bozorida, aynan forex bozorida, boshqasida bilmayman, lekin aynan forex bozorida lotlar mana bunday. Xo'p, bir standart lotimiz, ya'ni 1.00 yuqorida ko'rinib turgan bir standart lot teng bo'ladi 100 ming dollarga. Ya'ni 100 ming birlikka teng bo'ladi. Istalgan valyutada 100 ming birlikka teng bo'ladi. Dollar deb oldim, uzr. 100 ming birlikka. Endi o'z-o'zidan 0 mana bunday lotimiz bo'lsa 10 ming birlikka to'g'ri keladi va oxirida eng mikro lotimiz bor. 0.01 lot. Bu 1000 birlikka to'g'ri keladi. Forex bozorida sizning savdo ko'lamingizni aynan lot belgilab beradi. Biz danli momentda do'stlar hozir US Chief instrumentidamiz. Bu yerda dollar tovar va baholovchi valyuta sifatida Shveysariya franki kelyapti. Xo'p, keyingi ma'lumot sizlarga menimcha kerak bo'ladi deb o'ylayman. Bir standart lotda agar siz bitim ochadigan bo'lsangiz, ya'ni 100 ming birlikda savdo ko'lamini olib borayotgan bo'lsangiz, sizning har bir punktingizga 10 dollardan beradi. 10 dollardan beradi. E'tibor qiling do'stlar, punkt deyapman, pips demayapman. Pips bo'lsa 10 dan birini olasiz. 10 dan birini olasiz. Ya'ni mana bunday bo'ladi. Har bir punktga bir standart lotda bitim ochgan bo'lsangiz 10 dollardan beradi.
va agar o'z o'rnida har bir pipsga hozir boshqatdan yozib yuboraman. Mana buni standart lot deyiladi. Mana buni belgilab qo'yganim katta qilib. Bu eng oddiy standart lotimiz, ya'ni bir lot. Bir lotimiz 100 ming birlik deb aytib o'tib ketdim. Bir lot standart lotda siz savdo olib boradigan bo'lsangiz, bir punktiga, har bir qadam bosgan punktiga siz yo 10 dollar foyda qilasiz yoki zarar qilasiz va har bir pipsiga aytganimdek bir punkt 10 pipsdan tashkil topgan va har bir pipsiga 1 dollardan daromad qilasiz yoki zarar qilasiz. Ikkinchisida 0.10 lotda, ya'ni standart lotimizning 10 dan biri bu, 10 dan biri bu kamaytirilgan miqdori 10 ming birlikka to'g'ri kelib, har bir punktga 1 dollardan daromad qilasiz va har bir pipsga 10 sentdan daromad qilasiz. Va eng oxirida eng mikro lotimiz, eng kichkina lotimiz bu 1000 birlikka to'g'ri kelib, har bir punktga siz 10 sentdan olasiz va har bir pipsga 1 sentdan olasiz. Mana shunday hisoblanadi do'stlar. Mana shunday meni bilishimcha internetdagi ma'lumotlarni hammasi ham mana shuni aytayapti. Boshqa yerlardagi manbalarni ham ko'rishingiz mumkin. Hisoblanishi mana shunday bo'ladi. Endi qanday qilib men daromadimni hisoblayman? Qanday qilib risk managementga amal qilib take profit bilan stop lossni o'rtasidagi daromadni hisoblayman deyotgan bo'lsangiz, hisoblab o'tirishingizni kerak yo'q. Buni formulasi bor, lekin kalkulyatorda buni hisoblaganingizda juda ham qiynalib qolishingiz mumkin. Men sizga ssilkada shunday sayt qoldiramanki, onlayn kalkulyator bor. Mana hozir uni. Mana do'stlar, bizning onlayn kalkulyatorimiz, buni men sizlarga ssilkada qoldiraman. Mana bu yerdan birinchi valyutniy parani tanlaymiz. Aytaylik USGPY. USGPY emas kerakda, boshqasini olaylik. USGPY yoqtirmayman. Hozirgi mana USShift olaylik. Lotimizni belgilaymiz. Undan keyin lotimizni aytaylik mana 0.10 lot. Plecho 1 ga 500, xolislar 1 ga 300, o'zingizning plechoingizga kirgizasiz. Undan keyin valyuta shoti, o'zingizning valyutasini rubl bo'lsa rubl, yevro bo'lsa yevro, dollar bo'lsa dollar. Undan keyin take profitni punkt qancha bo'lishini xohlaysiz? Aytaylik men 40 punkt, stop lossga 15 punkt qo'yay zarariga. Va spread 2 bo'lyapti. Spreadni 1 qilib qo'yay mana. Va bu yoqqa qarasak, USD dollar k shveysarskiy franko. Tekushi kurs 95.65. E'tibor qiling, agar sizda 4 xonali kotirovka bo'ladigan bo'lsa, bunda bir punktimiz 1 dollar 4 sentdan bo'lar ekan daromad. Agar daromadi, har bir punktning daromadi 1 dollar 4 sent va har bir punktning zarari ham 1 dollar 4 sent bizning hisobimizdan ketadi. Pastda agar 5 xonali kotirovka qilib qo'yadigan bo'lsangiz, mana 0.10 lotda har bir punktingizga 104 sent, ya'ni 10 sentdan berar ekan. Xullas shunaqa do'stlar. Mana shu yerda kirib, xohlagan narsangizni siz ko'rib, o'lchab, bemalol foydalanishingiz mumkin. Buni ssilkada qoldiraman. Keyingi tema do'stlar, keyingi oxirgi tema bu kreditniy plecho, kredit yelkasi va marja to'g'risida ma'lumot bermoqchiman. Kredit yelkasi, kreditniy plecho ili leverage inglizchasiga bu sizga broker taqdim qiladigan xizmat. Qanday xizmat? Bu xizmat siz menimcha juda ham ko'p traderlar bozorga kira olmay qoladi. Nimaga? Chunki siz sotib olgani 100 ming dollar, 10 ming dollar, ili undan ham juda ham katta summada pulingiz yo'q menimcha. Ko'pchilik traderlar, chakana traderlar, ya'ni minimal summa bilan savdo qiladigan traderlar, shaxsan o'zim ham shunaqaman deya olaman, chunki meni hisobimda 50 ming, 100 ming dollar pulim yo'q. Men ham albatta kreditniy plecho xizmatidan foydalanaman. Xo'p, kreditniy plecho turlari bor. Mana bunday turlari bor, 1 ga 1. Ya'ni bunda sizga broker hech qanday kreditniy plecho xizmatini taklif qilmaydi. Ya'ni sizning o'zingiz takoy boysiz, pulingiz ko'p, sizga kreditniy plecho kerak emas. Undan keyingisi 1 ga 10, ya'ni sizning depozitingizga 10 barobar kreditniy plecho beradi. Aytaylik sizda 500 dollar pulingiz bor, 1 ga 10 kreditniy plecho oladigan bo'lsangiz, sizning depozitingiz sizga ko'rinmaydi, lekin sizning hisobingizda 5000 dollar pulingiz bo'ladi. Undan keyingisi 1 ga 50, ya'ni sizning 500 dollar pulingizni 50 marta ko'paytirib beradi. Bunda o'ylashimcha 2500 dollar bo'ladimi? Yo'q, 25000 dollar bo'lsa kerak. Matematikaga unchalik ham yo'qman. Undan keyingisi 1 ga 100, 1 ga 300, 1 ga 500 va dalish ketaveradi. Dalishi 1 ga 800, 1 ga 1000, 1 ga 2000 va daji cheksiz kreditniy plechoni ham taqdim qilishadi hozirgi brokerlar. Endi marja nima deydigan bo'lsak, marja o'z-o'zidan kreditniy plechoga bog'langan. Men o'zim ham buni nimaligini yaxshi tushunib olmayman, ochig'ini aytaman. Juda aniq nimaligini tushunib olmayman, lekin bu shunday garovga qo'yilgan narsaki, agar mana shu marja tugab qoladigan bo'lsa, broker o'zining summasini yo'qota olmaydi va sizning depozitingiz ko'tarmaydigan bo'lsa, ya'ni mana shu marja tugab qoladigan bo'lsa, bu sizning MetaTrader to'ringizda marjani leveli, urovini qancha marja qolgani
hammasi ma'lumot ko'rinib turadi va aynan marja qolmaydigan bo'lsa, broker o'zi sizning pozitsiyalaringizni, bitimlaringizni avtomatik yopib yuboradi va bunga katta qilib yozib ham qo'ydim, margin call deyiladi. Inglizcha so'z, ya'ni broker sizning bitimlaringizni avtomatik yopib yuboradi, ushlab turmaydi. Sabab sizga berayotgan kreditini yo'qota olmaydi. Sizning depozitingizni ko'tarmaydigan bo'lsa, margin call qilib bitimlaringizni yopib yuboradi. Mana bu yerda agar ruschani zo'r biladigan bo'lsangiz o'qishingiz mumkin. Mana bu yerdan mana bu joygacha marja to'g'risida ma'lumot berilgan. Agar ruschani bilmaydigan bo'lsangiz, mana bu tarafda tarjimasi ham turibdi, o'qib ko'rib olishingiz mumkin. Bilaman, Google Translator ham yorib yubormaydi tarjimani, lekin har qalay o'qib, ma'noni olsa, tushunsa bo'ladi deb o'ylayman. Agar marja to'g'risida meni bergan ma'lumotimdan qoniqmaydigan bo'lsangiz, internetdan ko'rib, istab o'qib olishingiz mumkin, lekin do'stlar, men sizlarga ishontirib aytamanki, bu marjani siz juda ham chuqur bilishingiz sizni qandaydir katta daromadga olib chiqib qo'ymaydi. Bilishingiz sizga zarar ham qilmaydi, bilib olishingiz, lekin buni bilganingiz sizga juda ham katta daromad bermaydi. Xo'p do'stlar, bo'lmasa men videoni yakunlayman. Bugun bermoqchi bo'lgan savollarga javob bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim hammasi shulardan iborat edi. Albatta foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'ying va o'zingizning fikringizni kommentariyada qoldiring. Keyingi video nima haqida bo'lishini ham yozib qoldirsangiz, men shuni qilishga harakat qilaman. Mayli do'stlar, hammaga katta-katta daromadlar tilayman. Doimgidek hammaga xayr, hamma sog' bo'lsin, omon bo'lsin.